Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Yaxşı məsələ çərçivəsindən bugünkü dərsimizə yeni qaydamdan davam etədi, xuda xohlasa. Yeni qaydanı başlaşdan oldun, eski qaydaları bir rol təkrarla olamız, keyin yeni qaydaya ötəmiz. Bugünkü material Arabik Uz kanalından alındı. Arabik Uz, hürmətli üstazımız Anwar Ahmed tomonidan yuritiladi. U kishi tomonidan asos solingan. Juda ham ko'p manfaatli kitoblar bor. Bemalol kirib, tekinga yuklab olish imkoniyati bor. Biz ham shu kitobdan foydalanib, arab tili darslarimizda shu ba'zi qoidalarni ko'rib chiqamiz, xudo xohlasa. Xo'p, bismillahir rohmanir rohim. Demak, birinchi o'tiladigan, hozir o'tadigan qoidamiz bu qoida emas, aslida takrorlash. Ya'ni sizlar bilan bu narsani o'tganmiz oldin. Bir ro takrorlab olamiz ve ondan keyin nima qilamiz? Yangi qoidaga ko'chamiz. Charchab qolmasangiz, xudo xolisa. Qani boshladikmi? Boshladik. Hop, tashdidni bilasizlar. Tashdid nima degandiga desa, harfi ustiga qo'yiladigan mana mana shu belgini tashdid deydi. Bu nima uchun qo'yilardi? O'zini tegida kelayotgan harfni ikkita qilish uchun. Misol uchun mana shunaqa yoziladigan bo'lsa, mana mana t'ni ikkita qilib o'qiymiz, katta deb turib. Va hokazo. Xo'p. Menda bitta muammo bor, hozir o'chirg'ichimni yo'qotib qo'ydim, nimaydi, chiqmayapti. Shunga mana shuni qaytarib qo'yaman. Xo'p. Mana bu shu narsani, shu belgini tashdid deganmiz. Xo'p, agar tashdid ustida a keladigan bo'lsa, a deb o'qiymiz. Agar tashdidni tagida i keladigan bo'lsa, i deb o'qiymiz. Agar tashdidni tepasida u keladigan bo'lsa, u deb o'qiymiz. Misollarga o'tamiz. Mana allama birinchi misolimiz. Allama la ni ikkilantiryapmiz, ko'rdinglar mana? La ni ikkilanmoqda. Allama allama. Xo'p, ikkinchisini sizlar o'qinglar. To'g'ri. Kammala. Kammala. Xo'p, pastga o'tamiz. Men shu urishganmi avvalgi, hozir endi yana urishganmi yo'qotib qo'ydim. Xo'p. Keyingisi ili shakli ekan, mana ili shakli. Nima o'qiymiz? Yussiro. Yussiro, ya'ni shu tashdidni tagida kelayotgan harfni s ni ikkilantiryapmiz. Yussiro bo'ldi. Yussiro. Keyingisini sizlar o'qinglar. Buni. To'g'ri. Bushiro bo'ldi. Bushiro. Xo'p, 3-chi misolimizga o'tamiz. Uli shakli ekan bu, mana tashdidni uli. Ta kammul. Takammul bo'ldi. Ya'ni bu yerda mana u tashdid u bilan kelyapti va m ikkilanyapti. Takammul. Takammul. Xo'p, yaxshi. Keyingisini sizlar o'qinglar. Tafannun, toppa to'r, tafannun, ajoyib qoyillar sizlarga. Qaranglar, buni oldin o'tganmiz, shunchaki tez takrorlab o'tib ketamiz. Buni otin nima degan? Tashdid degan. Bo'ldi, ketdi, keyingisiga o'tamiz. Keyingi o'tgan qoidalarimizdan bittasi bu tanvin edi. Tanvin. Hop, burchaklarim o'g'li endi tag'in mana. Tanvin. Tanvin nima degani desa, mana mana shu ko'rinishda yoziladigan ikkita fatha o'qilishi anni bo'qilar ekan. Mana anni. Tushundinglar? Agarda so'zni tagida kasra bilan keladigan bo'lsa, bu indi bo'qilardi, esingizda bo'lsa. Agarda so'zni ustida mana mana shaklda keladigan bo'lsa, bu undi bo'qilardi. Sizlarga oldin aytganmiz, mana mana shaklda ham kelib qolish ehtimoli bor. Bu endi yozuv turi, xat turi. Misol uchun shu mana mana holatda bo'lib turib, keyin mana mamda qo'shib qo'yiladigan shakli ham bor mana shu. Bu ham un bir xil narsa. Tushundingizmi? Misollarga ko'ra o'tamiz. Birinchi misolimiz mana s s sauban. Sauban. Odatda an ikkilaniga tanvin holatida kelganda ko'pincha mana mana keladi, alif bilan bir keladi shuna holatda. Sauban. Keyingisini o'qinglar. Toppa to'ri, ajoyib. Davron bo'ldi. Davron. Xo'p, ikkinchi qatorga o'tamiz. Sau bin bo'ldi mana. Tegida kelayotgani uchun in deb o'qiymiz. Sau bin. Endi sizlar o'qinglar. Ajoyib. G'oy zin bo'ldi mana. G'oy zin.
Hop. Üçüncü katar götürmüz. Ünlü şeklinken bu. Saubun. Saubun. Hop. Kengisi silah okuyla. Top betor. Nau mun bo'ldi. Nau mana mun qoyillar silaga. Xo'p, mana bu tanvin bo'lar ekan. Undan keyingi qoidaga o'tamiz. Buni eski qoidalarimiz, xo'sh shunchaki test nima qilamiz? Takror qilishamiz. To xohlasa sizlar bilan mavluchkalarim boshqatdan yana olaylik. Xo'p. Ha, bu endi tanvinli tashdid ekan. Bu yerda nima degani aytsa, tanvinli tashdid degani ham boyiga an bo'ladi, ham tegidi harf nima qiladi? Ikkilanadi. Tushundinglar? Mana men misolga e'tibor beradigan bo'lsanglar, mana birinchi misolimiz habban bo'ldi. Ham b ikkilanyapti. Mana b ikkilanyapti. Ham nima? An degan qo'shimchamiz ham bor, tanvin ham bor. Habban, habban. Agar mamnaqa bo'lganda, mana. Agar bunaqa holatda bo'lganda nima bo'ladi? Haban bo'lib qoladi. Haban. Haban. Lekin tashdid bilan kelayotganligi uchun habban bo'lib qoldi. B'ni ikkita qilar ekanmiz. Tushundinglar? Kengisi silab o'qinglar mana. To'g'ri. Jarron. Jarron. Xo'p, ikkinchi qatorga o'tamiz. Inli shakli ekan, tashdidni in bilan kelishligi. Birinchi misolimiz sittin. Sittin. Qara, tashdid tanvin bilan kelyapti. Sittin. Xo'p, kengisi silab o'qinglar. Hissin, to'ppa to'g'ri, hissin. Yaxshi. Xo'p, 3-chi qatorga o'tamiz. Agarda tanvin tashdid un bilan keladigan bo'lsa, demak, buni nima deganmiz? O'sha ikkala tegidi harfni ikkilantirib, undi bo'q ekanmiz. Misol uchun durrun. Durrun. Mana un kelyapti va tegidi harf ikkilanyapti. Durrun. Kengisi sizlar o'qinglar. Yaxshi, qoyil. Mashalloh. Xuffun bo'ldi. Xuffun, yaxshi. Xo'p, sizlar bilan hozir tanvin, tashdid va tanvinli tashdidni qaytarib oldik. Xo'p, mashinga yana bitta misol berib yuboring, do'stlarmi? Ana sizlarga hozir siz yozib tashingiz misollarni. Bismillahir Rohmanir Rohim deb turib, qani sizlar o'qib ko'ringlar. Men yozaman, sizlar o'qiysizlar. Xo'p, birinchi birinchisi tashdidga bergan ekanmiz. Mana tashdid. Xo'p. Tashdid nima edi? To'ppa to'g'ri. Mana mana shu belgi. Shni eslab qolinglar mana. Tashdid. Mana shu bilan eslab qolinglar. Shga o'xshaydi mana tashdid. Xo'p. Men yozaman, sizlar o'qib berasizlar shuni. Misol uchun mana o'qinglarchi. Barro, to'ppa to'g'ri. Agarda tashdid bo'lmaganda baro bo'lib qolardi. Bu barro bo'ldi. Xo'p, tez o'tib ketamiz. Ikkinchisi sizlar bilan tanvinni o'tdik. Tanvin. Tanvin nima edi desa, ikkita fatha, ikkita kasra, ikkita zamma shu edi. Xo'p. Oxiri mana nega bog'lab olasizlar tanvinni? Chunki hammasini oxiri nima bilan tugay ekan? N bilan tugay ekan. Mana bu ham an agar pastga keladigan bo'lsa in, agar zamma bilan keladigan bo'lsa, mana bu holatga keladigan bo'lsa, uni hammasi n bilan tugayapti. Mana shu n esingizda qolsin. Tanvin deganda, demak, an, in, un tushunamiz. Tushundinglar? Bitta misol berib yuboring, do'stlar. Ketdi bitta misol shunga ham. Xo'p, xuddi mana shu berayotgan misolimni beraveraman. Mana. Nima bo'ldi shu? Baron. To'ppa to'g'ri. Baron. Birinchisi barro edi, bu baron bo'lib qoldi. Xo'p, nima uchun an bo'lmayapti desanglar, r ni o deb o'qiganlik, o deb o'qiganligimiz uchun, to'g'rimi? Shuning uchun baron bo'ldi. Oxirgisi endi tanvinli tashdid bo'lib qoldi. Ikkalov kelar ekan. Mashalloh, mana. Bu nima bo'ldi desa, bu yerda n ham bor, sh ham bor degan, ya'ni mana shunaqa holatda keladigan ko'rinish ekan. Bitta misol berib yuboring bunga. Mana misol sizlarga. Sal qishib yozib yubordim. Nima bo'ldi bu? Barron bo'lib qoldi. Ajoyib, qoyil. Xo'p, bitta qaytarib yuboramiz shu joyini. Bu nima bo'ldi? Birinchi misolimiz barro, ikkinchisi barron,
Baron, üçüncüsü Barron bo'lib qoldi. Barro, Baron, Barron. Xo'p, endi cho'zadigan harflarimiz bor edi, cho'zilish uchun xizmat qiladigan. Hozir shularga ham misol berib yuboraman. Ularni bitta tez takrorlab yuboramiz. Xudo xohlasa, agarda bilasizlar, madda agarda fatha kelib turib, a kelib turib, ketidan mana alif keladigan bo'lsa, nima bo'lardi? A'ni cho'zardik-a. Misol uchun, mana shu misolga e'tibor beradigan bo'lsanglar, mana ik rom bo'yapti. Demak, bu nimaga bunaqa holatga olganini tushuntirgan. Mana esingizda bo'lsa, agar cho'ziladigan bo'ladigan bo'lsa, fatha ba'zi o'rinlarda mana shunaqa tepadan pastga shunaqa holatda ham yoziladi. Bu o'qilishi ikrom bo'ldi. Mana shu joyini cho'zasizlar. Ikrom. Keyinsi sizlar o'qinglar. Nima cho'zilyapti bu yerda? So cho'zilyapti mana. So bir. Yaxshi. Ikrom so bir. Keyingisiga agarda uni cho'zadigan bo'lsak, mana u keldi tepada. Buni cho'zadigan bo'lsak, bunga vov qo'shilardi. Mana mana shu holatda kelishi kerak bo'ladi. Vovni tepasida ham, pastida ham hech qanaqa harakat harfli bo'lishi kerak emas. Shu esingizda qolsin. Xo'p, birinchisi misol ko'radigan bo'lsak, mana taqumu. Mana uni, mana vov nima qilyapti? Cho'zyapti. Taqumu. Taqumu. Agar vov bo'lmasa taqumu bo'lib qoladi. Taqumu. Lekin vov kelishligi, mana shu vov kelishligi nima bo'yapti? Taqumu deb cho'zilishiga sabab bo'yapti. Tushundinglar? Keyinsi sizlar o'qinglar. Ha, birga o'qiymiz. Taj li suna qoil. Tajlisuna. Tajlisuna. Yaxshi. Uchinchisi i'ni cho'zadigan bo'lsa, bitta harf keldi, ili. Undan keyin agarda yo keladigan bo'lsa, mana mana shu yo keladigan, yo bunaqa holatda, yo bunaqa holatda ahamiyat yo'q. Agar yo keladigan bo'lsa, mana shu i'ni cho'zardi. Misol uchun, mana tabri kelyapti, mana i'ni ko'rib turibsizlar. Undan keyin mana yo kelyapti. Shu i'ni cho'zish uchun tabrik, tabrik bo'ldi. Xo'p, keyingisi sizlar o'qinglar. Shu so'zni. Muslimina. Toppa to'g'ri. Muslimina. Mana sukunga e'tibor bermaysizlar. Ye sukunli holatda demoqchi, ya'ni o'qilmaydi. Faqat cho'zilish uchun xizmat qiladi demoqchi bu. Tushundinglar? Muslimina. Yaxshi. Xo'p, bu madli edi. Bu ham juda ham ko'p keladi. Arab tilida Qur'on o'qiydiganinglar Qur'onni ichida juda ham ko'p uchratasizlar hali. Shu joylari esingizda qolsin. Buni otini mad deydi. Xo'p, endi yangi qoidamiz. Hamma tayyor bo'lib olinglar. Bitta kichkina mani ko'rmayapsizlar, man tirrokka qolma. Sizlar bitta tirrokka qolinglar. Choy ichadiganlar bo'lsa choy poylan ichib olinglar. Xo'p, tayyormisizlar? Ketdi bo'lmasa yangi qoidamiz. Mana Bismillahir Rohmanir Rohim. Bu bugungi darsimizni yangi qoidasi. Xo'p. Alif va Hamza. Alif va Hamza 9 turli yoziladi. Bu nima qoida desa, mana mana shu holatlarda so'zlar ko'p uchraydi. Mana mana shu belgilangan 9 ta holatni hozir hammasini ko'rib chiqamiz. Undan keyin sizlarga kanalga ham o'sha Lison Arab degan kanalimizga ham Alijon Qoraka ustozi, Shayx Alijon Qoraka ustozimizni ham o'qiganlarni qo'yib qo'yamiz. Chunki ustozlarni o'qishimda mustahkamlaysizlar. Men faqat buni o'qilishini ko'rsatib beraman, lekin buni o'qilishi, kayfiyati, boyagi harflarni qanaqa chiqarayotganinglarni ustozni o'qishlariga e'tibor berasizlar. Tushundinglar? Xo'p. Birinchisi Alif, mana mana shuni oddiy kalta ko'rinishda yozilar ekan. Mana ko'rdinglar, hech narsa yo'q mana. Mana shu alif bo'ldi. Xo'p, misolga qaraymiz. Mana bir deganda birga misolga qaraymiz. Mana amaro. Amaro. Ketdimi? Hamma tushundi. Amaro. Hech qanaqa qiyin joyi yo'q. Ikkinchisi alif kelib turib, hamza ustida mana holatda ham kelishi mumkin ekan. Ustida, tagida shunaqa holatda kelishi mumkin ekan. Alif bilan hamza kelishi mumkin ekan. Tushundinglarmi? Xo'p, ikkinchi misolga qaraymiz. Mana ikkinchi misolimiz. Xo'p. Tepadagi misol bilan pastdagi misolni o'qilishi bir xil. Hamza ham demak, so'zni o'qilishida hech qanaqa o'qilishiga ta'sir qilmas ekan.
Amaro deb o'qiy berasizlar. Hamzani alohida bir nima deydi? Talaffuz qiladigan shakli yo'q. Bo'ldi. Hamza qanaqa harf bilan keladigan bo'lsa, unli bilan a, i, u bilan o'shani o'qishli bo'ldi. Demak, bu yerda ham amaro bo'ldi. Tushundinglar? Uchinchisiga o'tamiz. Uchinchisi alif mamlaqa mana o'zidan oldingi so'zga qo'shiladigan holatda ham kelishi mumkin ekan. Misol uchun uchinchiga qaraymiz. Mana ko'ryapsizlar, yega qo'shilyapti mana. Ya muru sukunli bo'lganligi uchun ya deb to'xtaymiz. Ya muru. Ya muru. Xo'p, keyingisi 4-chisi. Xuddi shunaqa holatda alif hamza bilan kelishi ham mumkin ekan. Mana 4-chi misolga qaraymiz mana. Ya muru hamza bilan kelyapti mana. Kichkinagini ko'rdinglar? Ya muru. Charchab qolmayapsizlarmi? Tushunyapsizlar, xudo xolisa. Sodda qoidachalar. 5-chisiga o'tamiz. Hamza ye bilan kelishi ham mumkin ekan. Mana mana shu shaklda. Shu joyda juda ko'pchilik ikkilanadi o'qishda, ya'ni Qur'onda yoki arab tilida, masalan, so'zlarni o'qiyotganda ikkilanadi. Agarda bitta narsaga e'tibor beringlar, yaxshilab eshitinglar shu joyini. Agarda hamza, ya'ni mana mana belgi hamza qaysi harf ustida keladigan bo'lsa, asosan y v lar ustida keladi. O'sha tegidagi harf o'qilmaydi. Tushundinglar? Agar mana mashinani yoni tepasida hamza keladigan bo'lsa, demak bu degani y pastiga y o'qilmaydi degani. Tushundinglar? Xo'p, misolga o'tamiz. 5-chi misolimiz mana. Qaranglar. Qu ri biz y ni o'qimaymiz-da, mana buni a deb qo'yamiz bo'ldi. Tushundinglar? Quri a bo'ldi. Quri a y ni o'qimadik. Nimaga aytsa, ustida hamzasi borligi uchun hamzani o'qiymiz. Hamzadan a turibdi. Quri a. Xo'p, keyingisi. Xo'p, 6-chisi mana hamza v bilan v ni ustida kelishi ham mumkin ekan. V ni. Bu nima degani aytsa, tegidagi v o'qilmaydi degani. Mana o'qiymiz, qaranglar. 6-ga qaraymiz mana, 6-chi misolga qaraymiz. Mana yu minu. Mana v mutlaqo yo'q bo'lib ketyapti. Hamzani sukunni aytyapmiz bo'ldi. Ha deb. Yu mana yu minu. Yu minu. Mana shu sukunni to'xtatishimiz kerak edi, shuning uchun to'xtatyapmiz. Yu minu. Yu minu. Tushundinglar? Xo'p, keyingisi hamza mana bunaqa holatda ham kelishi mumkin ekan. O'zi harakatlar bilan. 7-chi misolga o'tamiz. 7-chi qaraymiz mana. Qoil. Mana hamza kelyapti, kasra kelyapti mana. Hamza kelib turib mana tegida bu belgimda mana keyin i kelyapti. Biz shu i ni o'qiymiz. Qoil. Esingizda qolib ketadi, xolisi qaytarib, o'zi sodda qoidachalar bilan qoil. Keyingisi 8-chisi. Mana bunday holatda kelishi mumkin ekan. Mana 8-chi misolga qaraymiz. Mana bisa. Bisa hamza sukun bilan kelyapti. Bisa deb o'qiymiz. Oxirgisi hamza alohida o'zi ham kelishi mumkin ekan. Mana 9-chi misolga qaraymiz. Mana sha. Mana she kelyapti. Mana cho'zilyapti bu. Sha bo'lib. Endi mana ma'mi to'r alif cho'zilishini bildiradigan belgi, keyin yana hali bunga alohida to'xtalamiz. Hozircha shu mana sha, undan keyin nima kelyotgan ekan? Hamza bilan a kelyotgan bo'ldi. A deb qo'yasizlar. Sha'a. Sha'a. Xo'p, bugungi qoidamiz mana mashi, xudo xohlasa bo'ldi. Misollarni xuddi shu misollar ustoz Alijon Qorakan darslarida bor. Sizlar etdan xudo xohlasa takrorlab olasizlar tag'in. Salomat bo'linglar, charchamanglar. Assalomu alaykum.